Ulug', yaxshimisan, ukam, tuzukmisan, sonlaring yaxshimi? Elmirzabek akamni Telegram yo'q. Oldilariga o'tib ziyoratlarini qilib, duolarini olaman deb. Mirzabek akam ranjimasinlar mandan. Shunaqa bo'lib qoldi endi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz qadrdonlarim, родной larim. Xudo xohlasa, mana Allohning inoyati bilan, izni bilan, o'zini chaqirig'i bilan safarga chiqdik. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Alloh uchun man sizlar hammanglarni yaxshi ko'raman. Mabodo bekor tilim bilan ozor bergan bo'lsam, meni kechiringlar. Xudo xohlasa, borgandan keyin hammanglarni haqqinglarga duodamiz. Duoy salomlaringlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazib qo'yaman, xudo xohlasa. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Boringlarga shukur hammanglarni. Hammanglarni yaxshi ko'raman, jigarlarim. Sizlardan mani boshqa yaqinim yo'q. Umringlar uzoq bo'lsin hammanglarni.